Kelganimga Soyla komtuzumsiz. Kelganimga yarim soat bo'ldi. Qo'yib yuborishmayapti. Shunaqa odam ko'p ishoninglar. Kelyapti tushamiz. Qo'rqoqlik manzilimga. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Tuzumsiz. Nasıl kızışmayaptı diye nima qilay? Bechara chechen kanka. Orqa tarafdan yo'layapman desam ne? Odam ko'pligini. Mana. Assalomu alaykum. Ha bo'ladi, bo'ladi, kelinglar. Olib berasiz o'zingiz. Judayam chiroyli ochilish bo'ldi. Stolga vapshe gap yo'q. Osh qilishibdi, xalqqa tarqatish kerak, ishoninglar. O'tirib bitta dona anjir bilan bitta somsa yeyishga uspet qildim. Shu 6:30 da kelgan bo'lsam, mana 15 da kam 8 bo'ldi. Faqat rasmga tushdim. Oxir nervim chiqqandan bitta qizdan o'shib ketdim. O'zi tushdi-de. Qo'limdan chimchilab yotibdi deb, "Mam, kelin, siz bilan rasmga tushib olib, boya tushdingiz, o'tsam nima qilibdi?" deb qo'limdan chimchiladi. "O'zingni bos, o'zingni bos" dedim deb chiqib ketdim. Urib yorardi meni qiz, realni urib yorardi. Prost ustimdan kuldi bor-u. Urib chakalarini yorib-yorib qo'yardim-u, prosto boshqalarni oldida o'zimni ko'rsatgandek bo'lib qolmaydim deb, tixi chiqib keta qoldim. O'rtoqlar Naqa qilib tashlamanglar, iltimos, yana ho'kiz deb bolalarni ko'tarib turing, deslarmi?